Assalomu alaykum, yana bir marta Teplaya poteriya videoyimizning ikkinchi qismi boshlaymiz. O'tgan videoyimizda ko'rgan edik. Biz A nimaga bu formulada A nimani anglatishini полностью ko'rib chiqqan edik. A bu yuzi, ya'ni bizani issiqlik chiqib ketayotgan konstruksiyamizni площади, yuzasi. Endi bugun mana bu TI T tashqari. Bu nimaligi to'g'risida kimdir shuni gapirib o'tib ketaman. Xo'p. Bu formulamizni oxiriga borganimizda bizning teplobateriyamiz tayyor bo'lgan bo'ladi. Shuning uchun sabr bilan har bittasini ko'rib chiqishingizni iltimos qilaman. Buni bunday yechib qo'ydik, xona isib ketdi. Bismillah. T, I va TT. Kichkina harf bilan I, kichkina harf bilan T qilib qo'yganman. Bu nima? Bu temperatura. Bu temperatura ichki, temperatura tashqi. Bilamiz, biza odamga komfortli bo'lgan harorat bor. Bu hamma davlatlarda har xil belgilangan, lekin bu eng optimalli variantlari bizga olimlar tomonidan qo'yib qo'yilgan. Bizlarda eng ko'p ishlatiladigan harorat, spalniy harorati 20 dan 24 gradusgacha. Mana shu xonamizning ichki harorati. Bizda KMK bo'yicha o'sha допустимый, optimalniy, ya'ni ruxsat berilgan va shu o'rtasida bo'lgan normalarni videoga qo'yib yuborishga harakat qilamiz. Hozir bitta list chiqishi kerak sizlarga tablitsasini. Endi bu ichki haroratdan tashqi haroratni minus qilish. Tashqi harorat qanaqa? Biza bilamiz, qishda eng sovuq 5 kunligi bor, qishda. O'sha eng sovuq 5 kunligini olamiz. Bu temperatura hamma joyda har xil. Qoraqalpog'istonda boshqacha, Amerikada boshqacha, Xorazmda, Toshkentda boshqacha. Buni ham o'zini qurilish me'yorlari va qoidalari KMKda полностью normativlari bor. Qaysi joyda, qaysi hududlarda eng sovuq 5 kunligi necha gradusgacha tushishi. O'shani biz hisobga olib qo'yamiz. Normativ bo'yicha qarab olasizlar. Agar siz Xorazmda tursangiz, o'sha Xorazmni regionga moslab, Toshkentda tursangiz Toshkentga, Rossiyada bo'lsa Rossiyani regioniga moslab, mana shu tashqi harorat olinadi. Biza o'sha oladigan haroratimiz bu o'sha regionimizda eng sovuq 5 kunlik haroratni olamiz. Toshkent uchun bu harorat -16, -14 gradus belgilangan. Oxirgi anomal sovuqdan keyin -16 gradusga olishni boshladik biz. Xo'p. Deylu bizning xonalarimiz bor. Bu spalniy xonamiz. Spalniy xonamiz. Bu xonamiz kechasi maza qilib uxlashimiz uchun 22 gradus bo'lishi kerak. Endi biz bu xonani qahraton qishda -16 gradus paytida 22 gradusga olib chiqishimiz kerak. Endi mana bu narsani qanaqa hisoblaymiz? Agar siz o'sha regionda tablitsa bo'yicha qaraysizlar, biz hozir Toshkentnikini olib turibmiz. Agar boshqacha bo'lsa, -18, -20 bo'lishi mumkin tog'li hududlarda. Uy ichi agar spalniy emas, sanuzelga oladigan bo'lsa, sanuzelda 26 gradus ham bersa bo'ladi, chunki issiq bo'lishi kerak. O'sha o'zingizni teplobateriyasini hisoblayotgan xonangizni gradusini olib, biz hozir spalniynikini olamiz. 22 gradus ayiramiz. -16. Bu minus sразу minusi bilan tushadi. -16. Matematikada qoida bor, ikkita minus kelganda bu plusga aylanadi. 22 -16 bu 22 ga 16 ni qo'shib qo'yishdek gap. Javobimiz 38 gradus. Bu 38 gradus bizning ichki xonamiz bilan tashqi haroratimizni farqi, ya'ni delta T. Delta degani shu farqi degani temperatura farqi. Agar sanuzelga hisoblayotgan bo'lsa, 26 gradus olamiz. 26 gradus minus yana -16 ravno 42. 42 gradus. Delta T. Endi shunaqa vaziyatlar bo'lib qolishi mumkin. Issiqroq joylarda eng sovuq 5 kunligimiz ham -gradus bo'lmaydi. Unda nima qilamiz?
22 gradus minus deylik eng sovuq payti +5 gradus. Yana +5 gradus. Chunki u regionimizda eng sovuq bo'ladigan vaqtda +5 gradusga bo'lishi mumkin, qishda ham shunaqa joylar bor. Bunaqa holatda 22 minus +5. Minus bilan plus kelganda arifmetikada har doim minus bo'ladi. Bu degani 22 ayiramiz 5, 17 gradus temperatura delta. Mana ko'rib oldinglar. Mana ma'minimizni, mana uravniyamiz, ya'ni misolimizdagi mana mashq qismi xonani ichidagi, biz isitmoqchi bo'lgan joyi ichidagi harorat bilan, eng optimalniy harorati bilan tashqaridagi haroratni farqi. Biz o'sha delta T'sini aniqlab olishimiz kerak. Mana ko'rdinglar, aniqlab oldik. Agar +5 bo'lsa ham 17 gradus. Bo'ldi. Bu qismimiz ham deyarli tugadi. Endi men bu haroratlarni qayerdan olaman desangizlar, yana o'sha bir bor tablitsalarimiz tayyor, KMKlarimiz bor. Bu уже me'yorlashtirilgan hammasi. U tablitsalarni biz hozir mana shu videoni tagiga adashmasam yo ssilka qo'yamiz, yo videoni o'ziga shunday sizlar ko'rayotgan bo'lish kerak. Qo'yib qo'yamiz. O'sha ssilka orqali spalniyni harorati necha bo'lishi kerak, sanuzelniki yoki bog'chani sport zaliniki, bog'chani o'zini xonasi yoki maktab, u yerda hamma joylarni o'zini optimalniy odamga komfortli bo'lgan temperaturasi bor. O'shani olib, o'sha regionda eng sovuq 5 kunlik haroratidan ayirib tashlaysizlar, sizlarda shunda delta T bo'ladi. Shu bilan bu qismimiz ham tugadi. Mana shunaqa oddiy, unaqa qiyin joyi yo'q. Delta T равно temperatura ichki ayrilgan temperatura tashqi. Yana bir bor sog'lik, salomatlik, oilaviy baxt hammaga.